Assalomu alaykum hurmatli azizlar, chaqqonchilanganlar. Navbatdagi beshta ham ishlarni boshlaganimizga ko'p bo'ldi. Xudo xolasa tugallash arafasida bu yerda bizda 3 ta sanuzil bor. Mana bu sanuzilimizda hozir ish jarayoni ketyapti. Bu yer peregotka bo'ladi, to'pli poldan keyin, stachkadan keyin hojatxonasi, kir mashina, ham toatxona, ham rakuna bo'ladi. Bitgandan keyin bu qatag'ini obzorini ko'rsatamiz. Hozir mana gipsokatronlar qoqib, tekstillarni yopishtirib tayyorlab qo'ydik. Mana stachka tayyor hozir. To'pli pol qilindi. Bundan tashqari yana ikkita xuddi shunga o'xshagan sanuzilimiz bor. Ularni ham hozir bir qator ko'ramiz. Ularda ham ish jarayoni qizg'in ketyapti. Hatto bittasi bitib ham bo'ldi. Bu sanuzilimizga ham spalniyda mebel orqali o'tiladi. Eshigimiz mana mebel ichida qolgan. Mana bitta sanuzilimiz ko'chada. Bu yerdan bitirdik. Halayniga qo'yilgan yo'q, lekin mana kirishda mana to'xtatxona ham dush qilib foydalansa bo'ladi. Setkalargacha qo'yib berdik. Xo'sh, ma'lumot uchun setkamiz 60 kellik. Narxi 300 mingga bitgan. Postavka, sovun, shampun ham bo'ladi. Sovun uchun bu yoqda, shampun shunga o'xshagan narsalar uchun o'zidan postavka chiqarib berganmiz peregotkada. Ham dushga moslab qo'yganmiz. Xo'sh, setkamiz bemalol 300-400 kiloni bemalol ko'taradi. Baquvvat qalin ishlangan. Bundan yuqoriroq turbada ishlansa, narxi 200 mingga tushadi. Bu 300 minglik setka. Bu xonamiz esa hojatxona. Xonaga moslab qo'yilgan joylar. Alistonimizdan hojatxona o'ziga qo'yilgan. Keyin mustaqil uchun avariya ekranimiz, общий o'chirish uchun shakllarimiz. Qilingan ishlarga bir qator baho berasizlar, xudo xolasa. Harakat qildik ishlab chiqarishga. Kimga shunga o'xshagan xizmatlar zarur bo'lsa, bemalol voqea chiqarasizlar. Chiroyli qilib olsa bitirib beramiz.